Men yomon bo'lsam, u yaxshi bo'la qolsin, mayli. Men shunaqa deydigan bo'lib qolganman oxir payt. Tushundingizmi? Mayli, men o'sha odam uchun yomon bo'la qolay. Lekin men o'zim uchun o'zimga yaxshiman. Men o'zim uchun o'zimga Xudoga shukr to'g'riman. Qarang, odamlar men orqamdan nimalar deb yozmaydi. Nimaga men ularga yozmayman, bilasizmi? Nima qilaman, vaqtimni ajratib o'zimni, men qimmatli vaqtimni bo'lar bo'lmasga yozib, tanisam, tanimasam unga javob qilib, nima qilaman, nima menga foyda, nima naf? Nima qilaman u odam bilan ani urushib, misol so'kishib, biladi meni jahlimni, biladi meni xarakterimni. Mana shunaqa qilmoqchi bo'ladi, tushundingizmi? Unga shu narsa kerak. Mana o'sha narsa bilan u ochko olmoqchidir yoki o'ziga bir obro' olmoqchidir. Mani asabimga tegib yoki bilaman u hayotda bu hayot muallim. Biz o'quvchi, hayot o'qituvchi, biz o'rganaveramiz hayotda. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun